Zamonaviy o'zbek adabiyotining zabardast ijodkorlaridan biri. Bugungi kunda asarlari bilan o'z kitobxonlariga ega. O'zining insoniylik tuyg'ularini badiiy adabiyotga olib kirgan ijodkor bu Xayriddin Sulton. Uning bir qancha asarlari bugungi kunda sevib mutolaa qilinadi. Masalan, ijodkorning Quyosh barchaga barobar, Bir oqshom ertaga, Onamning yurti, Umr esa o'tmoqda. Boburning tushlari, nasriy to'plamlari, Saodat sohili qissasi, Yozning yolg'iz yodgori, Ajoyib kunlarning birida, Boburiy noma, ma'rifiy romani, Ko'ngil ozodadir, G'ulom gardish kabi asarlarida zamonaviy o'zbek adabiyotida 21 asrdagi eng go'zal uslub modernizmning belgilari seziladi. Xayriddin Sulton asarlarida ko'proq moziyga murojaat qilinadi. Uning tarixiy shaxslar hayot yo'liga, turmush tarzi va ijtimoiy muhitdagi o'rnini o'rganib yozgan turli janrlardagi asarlari mashhur. Adibning qalamiga mansub tarixiy asarlar jumladan Amir Temur, Bobur Mirzo, Muhammad Sharif Gulxoniy, Abdulla Qodiriy kabi ulug' siymolar haqida qissa va hikoyalari ham haqqoniyligi va jozibadorligi bilan ajralib turadi. Bir paytlar o'tmishdan nomi qoraga bo'yalgan zotlar nomini o'z asarlarining bosh qahramoni sifatida gavdalantiradi. Ko'ngil ozodadir qissasida ham aynan mana shunday taqiqlangan shoirni adabiyotga olib kiradi.